Assalomu alaykum qadrli ishtirokchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan birgalikda demo hisobda savdo qilish, uning afzalliklari, qanday qilib demo hisobda savdo qilishdi va shu bilan birgalikda sizlar bilan birgalikda trading jurnallar tuzish haqida gaplashib o'tamiz. Demo hisob o'zi bu nima? Bilasizlar, aksiyalar bozoriga kirgandan so'ng asosiy maqsadimiz ushbu bozordan daromad topish. Ammo lekin juda ko'plab insonlar bu sohani tezroq daromadga chiqish maqsadida savdolarini darslar tugatish bilan boshlab qo'yishadi va ko'plab xatolar sababli depozitlarini juda ham katta protsentlarda yo'qotib qo'yishadi. Aynan shu yo'qotuvlarni oldini olish maqsadida demo hisoblarda savdo qilish maslahat beraman. Demo hisob o'zi nima? Bu paper trade hisoblanib, virtual pullar orqali savdo qilasiz. Bu pullar sizga tegishli bo'lmaydi. Aksincha bu pullar orqali siz o'zingizni strategiyalaringizni, ya'ni shu darslarimizda o'rgatilgan savdo strategiyalarini tez qilib olishga, o'zingizga bo'lgan ishonch oshishiga va qaysi narxlarda sotayotganingizni qarab turib, statistikangizni tekshirib, oyiga 20%, 30% daromad topganingizdan so'nggina realga kirib turib, xuddi shu metoddan foydalangan holatda savdolarni amalga oshirishingiz mumkin. Demoda savdo qilishning afzalliklari nimadan iborat? O'z pulingizni riskka qo'ymagan holatda diversifikatsiya qoidalari, portfel tuzish va ko'plab savdo strategiyalarini tez qilishingiz mumkin. Demo hisobda savdo qilishda nimaga e'tibor berish kerak? Albatta, har bir savdoni xuddi real portfelda xarid qilayotgan kabi, real portfelda savdo qilayotgan kabi savdoni amalga oshiradigan taqdiringizda, kelgusida realga o'tganingizda ham natijalaringiz xuddi demoda qanday bo'lgan bo'lsa ham xuddi shu narsa o'zini aksini beradi. Qadrli ishtirokchilar, kelinglar sizlar bilan birgalikda amaliyotda demo hisob ochishga harakat qilamiz. Buning uchun bizga finviz.com degan saytimiz kerak bo'ladi. Mana finviz.com, bilasizlar, bu narsa bo'yicha Sardor Lapasov tanishtiruv e'lon qilgan. Endi bu yerda mana portfolio degan joyi bor. Portfolioni bossanglar, ro'yxatdan o'tishni sizdan so'raydi. Birinchi o'rinda kelinglar sizlar bilan birgalikda ro'yxatdan o'tib olamiz. Uchinchisi algo.uz, gmail.com. Mana Gmaildan ro'yxatdan o'tishlaringiz kerak, mail.ru emas. Va parolni yozib olasizlar o'zinglar uchun. Hop, men parolni yozyapman. Hozir parolni aytib o'tirmayman, sababi o'zim ham bundan foydalanaman shu darslar davomida. Mana create free account deb yozdik. Well, click here this is va bu yerga parolni yozasiz. Pochtangizni tepaga parolni esa bu yerga yozasiz va hozir yozgan parolingiz bilan portfelga kirib ketdingiz. Mana ko'rib turganingizdek, birinchi portfelda o'zingiz uchun ochib ol dedi. Birinchi portfelga yozamiz. Yana aytaylik, kelinglar, noodatiy savdo hajmi strategiyasi bo'yicha portfel tuzishga harakat qilamiz. Mana noodatiy savdo hajmi va aksiya qo'shishga harakat qilamiz. Okulo degan aksiyani ko'rdik. Add tickers deb bosamiz. Ko'rib turganingizdek, Okulo aksiyasini bosdim va trade degan joyga nechta aksiya olib sotamiz? 15-iyul to'g'ri kelmoqda va 100 dona aksiya olib sotishga harakat qilamiz. Cost per share esa bizada 8.60 ga to'g'ri kelgan. Save'ni bosamiz. Bo'ldi. Ko'rib turganingiz bizda hozir paytda Okulo bor, 0.12% atrofida plyusda berilyapti va jami foydamiz $1 ekan, chunki $861 kiritilgan, $860 savdo qilingan, 860 ta olganmiz va ko'rib turganingizdek $1 jamida foyda ko'rmoqdamiz. Bugungi savdo total today's gain $110 atrofida ko'rsatyapti. $110 nima uchun? 14% yurganligi uchun. Lekin bizga jami foyda, ya'ni total gain $1 ni tashkil qilmoqda. Mana shunaqa bo'lib turib savdolarni amalga oshiramiz. Keyingi aksiyamiz esa kelinglar, mana sizlar bilan APPN degan aksiyani ko'ramiz. Add tickers deb bosasizlar, APPN deb chiqadi. Mana trade deb bosasizlar. Bosganinglarda nechta aksiya olmoqchisizlar? 10 dona va today's price bosib qo'ysanglar ham bo'ladi. $33 dan mana xarajatni boshlasizlar. Ko'rib turganinglardek, bu bugungi xarid qilinayotgan aksiyalarimiz mana. Bunda bosib qo'ysanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar buni ochadigan bo'lsanglar ko'rinadi. Nechinchi kun savdoga kirdingiz, buy deb bosgansiz, olingan aksiyalar soni, mana olingan o'rtacha narxi va necha procent bugun yurgan va hozirgi paytda daromad yo'q. Nima uchun? Chunki o'zini hozirgi bozor narxida ko'rdik. Endi bu dushanba kuni aks beradi. Qancha ko'rinishda daromad topganimizga qadri ishtirokchilar. Mana shu ko'rinishda sizlar aksiyalarni tuzib borasizlar. Va doimo mana o'zingizda noodatiy savdo hajmi degan portfelingiz bor. Endi yangi tuzmoqchi bo'lsangiz, mana yangi tuzmoqchi bo'lsangiz, bu yerdan bemalol yangitdan create new bosib turib portfel tuzib olsanglar bo'ladi o'zingizlar uchun yangi. Masalan, aytaylik, halol stocks, ya'ni halol aksiyalar, halol stocks degan portfel tuzdingiz va bu yerga yozamiz. Masalan, Tesla aksiyasini olmoqchiman. Add tickers, Teslani bosdim. Nechta dona? Aytaylik, 5 ta dona Tesla olmoqchiman bugungi narxda va save bosasizlar. Bo'ldi. Tesla aksiyasi portfelimizga tushdi. Ko'rib turganingizdek, hozir paytda ikkita portfelimiz bor. Noodatiy savdo hajmi bo'yicha portfelimiz va halol stocks bo'yicha. Ya'ni buni telefonda ham qilsanglar bo'ladi. Shu orqali sizlar o'zingizlarning kunlik natijalarni tekshirib yursanglar bo'ladi. Marhamat, qadrli ishtirokchilar, demo portfel tuzish eng zo'ri o'zi filmingizdagi demo portfel tuzish. Va bitta narsani bilinglar, hech qachon
amal qilinglar. Agar sizlar meni ustoz sifatida ko'rayotgan bo'lsanglar, hech qachon demoda natija qilmasdan turib realda savdo qilmang. Sababi aksiyalar bozorida savdo qilish bu juda ham yuqori koeffitsiyentli riskni tashkil qiladi boshqa investitsion metodlardan ko'ra va bitta xatoingiz sizga juda ham qimmatga tushishi mumkin. Shu sababli ham demoda savdo qilib turib, natijaga chiqib turib, keyin realga o'tishinglarni maslahat beraman. Endi trading jurnal haqida gapiramiz. Trading jurnal o'zi bu nima? Savdo natijalaringizni statistikasini yuritadigan bir savdo tizimi bu trading jurnal deyiladi. Nima uchun bizga trading jurnal kerak? Birinchi o'rinda qaysi bir savdo strategiyasi foydaliligi yuqoriligini ko'rsatib beradi. Ya'ni sizga o'rgatilgan 5 ta savdo strategiyasini siz test qilasizda, orasidan balkim sizga faqat noodatiy savdo hajmi to'g'ri keladi. Balkim oranglarda ko'pchilikka roket strategiyasi yoki tornado to'g'ri keladi. Shularni test qilib turib, qaysi biri yuqori daromad berayotganligini ko'rsatadi. Tushundinglar? Va sizlarni intizomiy savdo qilishga majbur qiladi. Mana shu trading jurnallari. Shu bilan birgalikda trading jurnal bu sizning tashrif qog'ozingiz bo'ladi. Ertaga biz bilan ishlamoqchi bo'lsanglar, men albatta sizlarni o'sha Excel'dagi trading jurnallaringga qarab turib, qanaqa darajada foyda yoki zarar olganliklaringizni qarab turib, nisbatiga qarab turib, sizlar bilan birgalikda o'zimizning 1260 kishilik jamiyatimizga qo'shishimiz mumkin. Va bugun mana sizlarga hozir trading jurnalimni tanishtiraman. Bu darslarning pastiga yuklanib qo'yiladi. Mana har safar trading jurnal tuzganinglarda mana Optimus Invest tomonidan berilyapti. Aksiya tikeri, joriy narxi, xarid miqdori, kiritilgan depozit mana o'zi ko'rsatiladi. Shuni ko'paytirsangiz bo'ldi. Kutilayotgan natija 13 dollarga chiqish kutilmoqda 861 dan tahlillar bo'yicha. 1300 dollar bo'ladi. Foydamiz taxminan 440 dollar, 439 dollar tiyinigacha teng, 439 dollar foyda beradi. Bu degani 50% atrofidagi natija. Hozirgi holatdagi narx, ya'ni siz bir haftadan keyin tekshirasiz, qani trading jurnal bo'yicha tuzilgan, olgan aksiyangizni natijasini yozasiz. Ziyon bo'lsa ziyon, jami foyda ziyonini mana bu ko'rsatasiz va jami foyda zararini mana bu yerga yozasizda, qaysi strategiyadan topganligingizni yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ertaga mana bu yerda 500 ta savdoni amalga oshirganingizdan keyin mana bu strategiyalarning ro'yxatida eng ko'p foyda berganlari bor, mana bu qismda mavjud bo'lgan foydalarni ko'rasizda. Mana bu yerda qaysi strategiya foydaliligini qarab turib, o'tga yashil, o'tga qizil bemalol qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Shu holatda mana misol uchun хороший bo'ladi deymiz. Хороший, yomon chiqqan bo'lsa плохой deb turib, mana shunaqa ko'rinishda yozib ketasizlarda, eng ko'p yashilni olgan savdo strategiyasi sizning strategiyangiz bo'ladi, qadrli ishtirokchilar. Menimcha sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Bu darsimiz endi musobaqa. Mana shu kurslarimizda, mini kurslarimiz bilasizlar, hozir bu yerda 2000-3000 dan ortiq ko'proq odamlar ta'lim olishadi va oranglarda 1000 ta savdo qilib turib, 1000 ta savdodan jami portfelning 20% dan yuqori natija ko'rsatgan insonlarga bizani bilasizlar, prof firmalarimiz bor. Prof firmalarda savdo qilamiz. Katta-katta yirik depozit beradigan, kapital beradigan tashkilotlar bor. Ulardan o'sha oranglarda 2 kishiga zo'r natija qilgan ko'rsatgan insonga imtihondan o'tib berish jarayonida mana biz ofisimizda taklif qilamiz. Imtihondan o'tib berish jarayonida tepasida turib 100 ming dollargacha portfel olib beraman. Faqat ikkita insonga 1000 ta savdo qilib ko'rsatgan insonga va o'sha insonni natijalar kanalida ham ko'rsatib boramiz, qadrli ishtirokchilar. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar.